jinoyat qidiruv xizmatining o'ziga xos ayrim xususiyatlari haqida yosh avlodga, shogirdlarga aytib o'tmoqchiman. Iste'fodagi podpolkovnik Rabijon Karomatov 1956-yilda Buxoro shahrida tug'ilgan. 1983-2004-yillarda ichki ishlar organlarida xizmat qilgan. Buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining birinchi o'rinbosari, Romitan tumani ichki ishlar bo'limi boshlig'i lavozimlarida faoliyat yuritgan. 83-yil jinoyat olamida ayni bir cho'qqisiga chiqqan payt o'g'ri boshlar jinoyatchilar ustidan rahbarlik qiladigan davrlar hukm surgan bir davr edi. Buxoro viloyati miqyosida olsak, o'sha paytdagi o'g'rilarning rahbari qonundagi o'g'ri Shukurov Istam, G'ulomov Rahmon degan residivistlar Buxoro olami jinoyat olamini boshqarib kelganlar. Biz ishlagan paytlarda ayniqcha jinoyatning kislovurlik turi, xonadonlardan o'g'irlik qilish, bosqinchilik, qotillik jinoyatlari ayniqsa avjiga olgan bir payt edi. Shu davrlarda moddiy texnika bazasining yetishmasligi butun 25 kishilik jinoyat qidiruv xizmati xodimlariga bittagina GAZ-69 mashinasi berkitilgan. U ham kuniga 10 litrlik benzin bilan ta'minlanardi. Asosiy qiyinchiliklar jinoyatchilikni ochishdagi qiyinchiliklar mana shu transport vositasining yetishmasligi desam xato bo'lmaydi. Keyinchalik biz mana shu jinoyatchilarning asosiy rahbarlari, ularning ishtirokchilariga qarshi jon jahdimiz bilan urush olib borardik. Ularning endi asosiy bir jinoyat olamining uyushgani tashkil topganiga ularning roli katta edi. Ular masalan mana shu Buxoro shahrida joylashgan Zarafshon mehmonxonasi, Buxoro Inturist mehmonxonasining eng yuqori qavatlarida yozgi restoranlar bo'lardi. Yozgi restoranlarda xontaxtalar qo'yilgan. Ayrim payt reydlarni o'tkazish paytiga borsak, shu qonundagi o'g'rilar xontaxtada yon boshlab ularning atrofida bu kelishgan kuchi quvvatga to'la yosh yigitlar o'g'ri boshlarning xizmatini qilishga orzumand shu xontaxtalar atrofida ularga tansoqchilik qilardi. Biz albatta profilaktik tadbirlar o'tkazish, ularni suhbatga chaqirish, ularni jinoyat olamidan uzoqlashtirish, ularni to'g'ri yo'lga solish borasida ko'p harakatlar qildik. Keyinchalik jinoyatga aloqadorlikda bu o'g'riboshlar birin-ketin qamalib qamoqxonalarda salomatligi yomonlashganligi tufayli, yoshi anchaga borib qolganligi tufayli vafot qilganlardan keyin sovet davrining eng oxirgi yillari 88-89-yillar Sovet Ittifoqi, sobiq Sovet Ittifoqi inqirozga uchragan bir paytda o'shalarning tansoqchilari bu sportchi yigitlar ustozlarini vafotidan keyin jinoyat olamidagi rahbarlik rolini o'zlariga olib boshladilar. Bular jinoyat olamidagi tartib qoidadan bexabar, qamalmagan, lekin kuch-quvvatga ega yosh yigitlar. Bular o'shalarning rolini olib, keyinchalik ayni bir tadbirkorlik faoliyati butun sobiq Sovet Ittifoqi bo'ylab, O'zbekiston bo'ylagan desangiz, tadbirkorlik endigina kooperatsiya bir avj olayotgan bir paytda sexoviklarni, xo'sh, katta-katta korxona rahbarlarini asta-sekinlik bilan tovlamachilik yo'li bilan, ularni qo'rqitish yo'li bilan o'zlariga molik qilib ola boshladilar. Va ular moddiy nuqtai nazardan anchagina militsiya xodimlaridan ham yuqoriroq turardi. Oyoq ostida mashinalar paydo bo'ldi ularni. Desangiz, restoranlarni turida o'tiradigan bo'ldi, cho'ntagida puli bor. Ularni pul bilan ta'minlaydigan mana shu korxona rahbarlari ham bor edi. Albatta, bu hammasi nelegal. Shu bilan bular
kuchlana boshladi. Va uyushgan jinoiy guruhlar paydo bo'la boshladi. Shu davrga kelib 91-yilda O'zbekiston mustaqillikka erishgandan keyin mana ko'pchilikni xabar bor GKCHP Sovet ittifoqining tarqalishi Sovet ittifoqi tarkibidagi respublikalarning birin keyin mustaqillikka erishishi bir xaos holatini yuzaga keltirdi. Bu yerda ayniqsa ko'p partiyaviylik rahbarlarning bir-birov bilan tortishuvi mansab ustida va hayrim xizmatlarning o'z ixtiyoriga tashlab qo'yilganligi munosabati bilan jinoyat dunyosi birdaniga yuqorilab ketdi. Uyushgan jinoiy guruhlar har bitta tumanda uyushgan jinoiy guruh paydo bo'ldi. Men bir misolni keltirib o'tmoqchiman. Avvalambor Buxoro shahrida Jumayev Nozim degan yigit shu o'g'ri boshlarining qonundagi o'g'rilarining sobiq tansoqchisi keyinchalik o'zini jinoiy guruh rahbari deb e'lon qilgan Jumayev Nozim Buxoro shahridagi Davlat pedagogika institutining dekani, tarix fakulteti dekani rahmatli Domla Barakayevni o'z guruhi bilan olib chiqib shahar chetiga To'daqo'l zonasida oborib oyoq ostlariga pistolet bilan otib, qo'rqitib va pul talab qilgandan keyin O'tov Barakayevdan tushgan arizaga asosan biz guruh tuzib shu guruhni jinoyatini fosh qilib ularni bir necha yilga qamoq jazosi tayinlangan bularga. Endigina xuddi hozirgi bir kechirasiz mana Afg'onistondagi bir voqea ko'zimga tushdi. Talibonlar hozir shu Afg'onistonni talash arafasida va hokimiyatni qo'lga olish nimasida yuribdi. Xaos holat. Shunday bir holatda o'tgan Sovet davridagi Afg'onistondan evakuatsiya qilingan qurol-yarog'lar mana shu Kogon shahrida joylashgan harbiy qismda skladlarda joylashgan omborlarda lekin ularning asosiy bir yo'nalishi bo'lmaganligi munosabati bilan 93-yilda Yevstratov bog'lik podpolkovnik Yevstratov boshliq o'sha harbiy qism ombor mudirlari kelishilgan holda shu ombordan avtomat pistolet granatalarni sota boshlaganlar Buxorolik jinoiy guruhlarga viloyat milliy xavfsizlik xizmati xodimlari bilan birgalikda yaxshi operativ tezkor guruh tuzib shu guruhni jinoyatini fosh qilganimizdan keyin mana 8 ta AKM avtomat 13 ta Makarov pistoleti va son sanoqsiz harbiy jihozlar olganmiz. Shu kabinetlar masigacha to'lib ketardi harbiy nimalar jihozlardan. Harbiy garnizon Samarqand garnizoni Buxoro bilan birgalikda Samarqandda harbiy garnizon prokuror, harbiy prokuror O'rtoq Nosirov boshchiligida tergov tezkor guruhi kelib, mana biz bilan birgalikda mana shu jinoyatlarni ochishda juda bir faol ishtirok etganlar. Xo'sh, keyinchalik bu jinoiy guruhlarni ko'pchiligini mansab ustida, faoliyat ustida bir-biri bilan janjallashib, ko'pchilik qotilliklar bo'ldi. Bir yilda 60-70 tagacha qotillik Buxoro viloyati bo'yicha bo'lardi. Mustaqillik davri bilan endi hozir Sovet davrini taqqoslamoqchi bo'lsak, haqiqatan ham Sovet davrida endi yomon deb bo'lmasa ham, lekin yengil ham emas edi. Mana shu aytayapman, jinoyat qidiruv bo'linmasida 25 ta xodim ishlasak, bittagina gaz 69 mashinamiz, bittagina shofirimiz bor edi xolos. Kecha kunduz xizmatda. Ana mustaqillikka ham erishdik. Mustahkamlash yo'lida ishni boshladik.
Ben birinchilardan bo'lib rahmatli birinchi prezidentimiz, O'zbekistonning birinchi prezidenti Islom Abdug'aniyevich Karimovning qabul qilgan qarorlari bor edi. Korrupsiya va reketga, jinoyatchilikka qarshi qaqshatkich kurash masalasidagi birinchi qaror bu biz uchun dastak. Bu biz uchun yo'llanma edi. Men avvalambor o'sha paytdagi ustozlardan, sobiq boshqarma boshliqlaridan Gafur Rahimovich Rahimov, Vladimir Valerianovich Skop, Madrasul Sobirovich Sobirov, Bahodir Ahmedovich Matlubov qilgan rahbarliklardan ularni mana shu xodimlarni qo'l ostidagi buyursinuvdagi xodimlarni asrab, avaylab, ularga yo'llanma berib, kerak bo'lsa jinoyatga o'zlari bosh qosh bo'lib boradigan holatlar juda ko'p bo'lardi. Eng asosiysi mana shu bir Buxoroda geofizika posyolkasi bor, Qo'g'onda, Qo'g'on tumanida. Shu yerda ikki aka-uka bir uy egasini otib, gantellar bilan bosh chanoqlarini sindirib, osib ketgan jinoyatlari bo'yicha jinoyatni albatta ochdik. Jinoiy guruh bir ikki oycha qidiruvda yurdi Buxoro shahrida. Ma'lumotimiz bo'lgan joyga boramiz, ulardan tezkor joyini o'zgartiradi. Bir vaqt aniq bir ma'lumot olganimizdan keyin Buxoroda mana shimoliy mikrorayon degan bir hududimiz bor. Shu yerda yashirinib yotganlarni aniqlagandan keyin boshqarma boshlig'imiz Matlubov Bahodir Ahmedovich, viloyat prokurori Bekmirzayev Barxon aka rahmatli birgalashib borib, o'shalarni ushlash chorasini ko'rib, ular ham o'z navbatida qochish chorasini ham belgilab qo'yganlar. Devorlarga narvonlarni qo'yib, shu narvonlar bilan qochib chiqayotgan paytda qo'lidagi granata shifrning ustiga tushib, shifrdan yerga tushib, biz o'shani xodimlar bilan mikrorayon o'rab olindi. Yashiringan uy atrofidagi uylar o'rab olindi. Otib, yaralab olib, ularni hammasini jinoiy javobgarlikka tortganligimiz biz uchun quvonarli holat albatta. Bu gaplar jinoyat olami albatta bir tarixda endi o'sha paytda bularning g'oyaviy o'g'rilar. Bu hali biznes, tadbirkorlik bo'lmagan ishsizlik, sovet davridagi ishsizlik paytida bularni men ko'pchiligini o'ylayman, shu jinoyatchilarni ishsizlik shu jinoyatga boshlagan deb. Ish bo'lsa ham oyligi kam bo'lganligi, ularning jinoyat dunyosining g'oyaviyligi, desak, o'zining g'oyasiga sodiqligi ularni ko'pchiligini qora kursiga o'tirishga majbur qildi. Lekin ko'pchiligi chiqqandan keyin ham o'sha sodir etgan jinoyatini davom ettirdi. Ana endi hozir shu sohaning faxriysi, shu sohaning pensioneri sifatida uzoqdan analiz qilib turamiz endi. 30 yillik oldingi jinoyat olami yo'qday tuyuladi. O'g'ri boshlar, ularning yordamchilari, jinoiy avtoritetlar xuddi yo'qdek tuyuladi. Lekin ular tadbirkorlik soyasida qandaydir bir nilegal holatga o'tgan degan bir qadimadan yo'q emas. Mana hozir ommaviy axborot vositalarida o'qiyapmiz. Mana sportchilarga nisbatan sodir etilayotgan jinoyat yo tungi klublarda sodir etilayotgan pichoqbozliklar yo otishmalar yana o'sha davrning shamoli kelayotgandek tuyuladi menga shaxsan. Bu uchun albatta shaxsiy tarkib bilan har bir o'tkazilayotgan uchrashuvlarda bevosita suhbatlarimda bularga aytib turaman. Agar pozitsiyani
hozir qo'ldan bersak, biroz qattiq qo'llik agar bo'lmasa agar, jinoyatga agar jazo muqarrarligi ta'minlanmasa, agar shu ketishda bo'lsa agar 6 kishilab kelib sportchini uydan chiqarmay, klubda 6 kishilab urib, uni mashinaga mindirib, olib bir joyda urib, tashab o'ldirib ketaversa agar, lekin ichki ishlar tizimi xodimlari pozitsiyani qo'ldan boy bergan deb hisoblayman. Bunday bo'lishi mumkin emas. Bizga o'sha paytda Zokirjon Almatovich Almatov vazirlik qilgan paytlarida bitta bir leksikonda söz bor edi. Avtoritet hokim, avtoritet ichki ishlar tizimi xodimlari, avtoritet bu prokuror, avtoritet bu huquq tartibot idoralari xodimlari bo'lishi kerak davlatda.